assalomu alaykum youtube tomoshabinlari va kanalim obunachilari va bo'lajak obunachilar kanalga xush kelibsiz yangi video roligimiz orqali o'zimizni turi boshqa valyutalarni boshqasiga aylantirib rubl qilib o'zimizni hisobga chiqarib olish to'g'risida gaplashib o'tamiz va barcha ma'lumotlarni ko'rsatib o'tamiz hisobimizda judayam ko'plab valyutalar bor va bularni narxlari turlichani tashkil etib bormoqda birinchi navbatda esa turist valentda joylashgan o'zimizni tvt valyutamizdagi daromadlarni Binance hamyoniga o'tkazib olamiz narxlari va hozirda qancha daromadni tashkil etishi ko'rsatib o'tilgan adres yuqorida ikkita bo'lim ko'rsatib berilgan birinchisi BP20, keyingisi esa bib 2 adres ko'rsatilgan birinchi ko'rsatilgan adresni kopiya qilib olamiz va o'zimizni turist valent hamyonimizga qaytamiz va o'zimiz tanlagan adres orqali belgilangan tokenni boshqasiga o'tkazamiz bu yerdan esa turistvale token tugmasini Turis tanlab o'tamiz va bu yerda hozirda hisobimizda qancha daromad mavjudligi ko'rsatilmoqda va dollar valyutasi bo'yicha ham qanchani tashkil etishini hisoblab ko'rsatib berilgan qancha darajada oshganligi to'g'risidagi ma'lumotlar ham yuqorida ko'rsatib berilmoqda отправить tugmasi orqali boshqa manzilga jo'natishimiz mumkin bu yerdan esa вставить tugmasini tanlab o'tamiz ya'ni o'zimiz kopiya qilib olgan tvt manzilini joylab o'tdik ortga qaytamiz ya'ni yuqorida ham bip yigirma adresi ko'rsatib berilgan ya'ni shu adres orqali jo'natilishi uchun отправить н tanlab o'tamiz yana bir bor adresni joylaymiz va bu yerda qancha tvt hisobingizda bo'ladigan bo'lsa o'sha miqdorni kiritamiz va yuqoridagi продолжит tugmasini tanlab o'tamiz va barcha ma'lumotlar tasdiqlash uchun ko'rsatib beriladi bu yerda esa barcha ma'lumotlarni kuzatishimiz mumkin barchasi ko'rsatib berilgan komissiyaga oladigan narxi ham nol nuqta nol sakkiz sentni tashkil etmoqda mak total ya'ni jami qancha daromadlar borligi ko'rsatib berilmoqda отправить tugmasini tanlab o'tamiz va ma'lumotlarimizni tekshiramiz ya'ni daromadlarimiz binans hamyonimiz sara yo'naltiriladi yuqorida esa jo'natilish hozirda esa bajarilish jarayoni ekanligini ko'rsatib bermoqda belgilangan vaqtlar yakunlangandan so'ngra daromadlar hisobimizga kelib tushadi hozirda esa tvt hisobimizdagi daromadlar o'zgarganini kuzatishimiz mumkin va shuningdek jo'natilganligi to'g'risidagi ma'lumotni ham yuqorida ko'rsatib o'tdi endi esa boshqa tokelarni o'tkazishda davom etamiz binanse hamyonimizga qaytamiz ortga qaytamiz sahifamizni yana bir bor yangilab ko'ramiz ya'ni daromad tushgan yoki tushmaganligini tekshirib ko'rishimiz uchun hozir esa daromadlar hisobimizga kelib tushgani yo'q endi esa boshqa mavjud bo'lgan daromadlarni o'tkazishda davom etamiz keyingi o'tkazmoqchi bo'lgan valyutamiz esa bu bust bip yigirmani ko'rsatib bermoqda binans hamyonida ham shu tokenni topganimizdan so'ngra o'tkazib olishimiz mumkin qidirish bo'limi ko'rsatib berilgan bu yerga esa o'sha nomini kiritib o'tamiz va o'zi qidirib ko'rsatib beradi bu yerdan esa tanlab o'tamiz tanlaganimizdan so'ngra вvoд tugmasi joylab o'tilgan endi esa bu yerda bi yigirma manzilini tanlab o'tamiz boshqalari ham bor bularga ham o'tkazish imkoniyati mavjud lekin o'sha belgilangan qoidalarga rioya qilishimiz kerak bu yerdan esa adresni kopiya qilib oldik bi yigirma va bisk ko'rsatilgan adreslari bir xil bo'lishi kerak hozir esa binance hamyonimizga esa daromad tushganligi to'g'risidagi ma'lumot ko'rsatib berildi miqdorini ham kuzatishimiz mumkin o'nga yaqin tvt hozir esa hisobimizda mavjud ekan yana bir bor turistvallen hamyonimizga qaytamiz va keyingi valyutani qay tarzda o'tkazishni kuzatib o'tamiz bu yerda esa ma'lumotlari ko'rsatib berilgan bi yigirma bo'yicha ko'rsatib berilmoqda endi esa bu yerdan esa quyidagi tugmani tanlaymiz отправить tugmasini tanlab o'tamiz kashelyok manzilini joylaymiz endi esa hisobimizdagi barcha daromadlarni o'tkazishni tanlab o'tamiz va bu yerda ma'lumotlar kiritildi yuqoridagi продолжить tugmasini yana bir bor tanlab o'tamiz va bu yerda esa qancha daromadlar o'tishi kerakligi to'g'risidagi to'liq ma'lumot ko'rsatib berildi komissiyaga o'n bir sent olish to'g'risidagi ma'lumotni taqdim etdi pastdagi tugmani tanlab o'tamiz va natijani kuzatamiz hozirda esa daromad jo'natish jarayonida ekanligini pastki bo'limda ko'rsatib berdi hozir esa barcha ma'lumotlarimiz ya'ni tekshiriladi va barcha adreslar to'g'ri kiritilgan bo'lsa daromadlar biridan boshqasiga o'tkazib berish uchun xizmat qiladi boshqa tokenlar ham bor bularni narxlari ham o'zi hisoblab ko'rsatib berilgan qay darajada bo'lishi va hozirda qanchani tashkil etishini darre tokenlari ham bor bular hozirda esa binansda mavjud emas lekin boshqa sotib oladigan ubit yoki boshqa birjalar orqali ham sotishingiz mumkin yoki vaqt o'tishi bilan bularni o'zini deps bo'limi orqali paydo bo'ladigan bo'lsa binansga yoki boshqa valyutaga do do va shuningdek uni svap pank swap shu bo'limlar orqali almashtirib olishimiz mumkin bu to'g'risida to'liq ma'lumot berib o'tganmiz qay tarzda almashtirish mumkinligi to'g'risida hozir esa ma'lumotlar deyarli tekshirish jarayonida tekshirishi bilan hisobdagi daromadlar o'zimizni boshqa hisoblarimizga yo'naltirib beriladi boshqalari ham bor bularni ham o'tkazishimiz mumkin ham barcha miqdorlarni qabul qiluvchi o'zini minimal summasi bor ya'ni barcha miqdordagi daromadlarni qabul qiladi hech qanday eng kam minimal summalari ko'rsatilmagan ba'zi birlarda bo'lishi mumkin lekin judayam ko'plarda esa barcha summalarni qabul qilish tizimiga ega ortga qaytamiz va o'zimizni binayo kirib yana bir bor sahifasini yangilab ko'ramiz ma'lumotlarimiz yangilangan yoki boshqa ko'rinishga kelganligini kuzatishimiz uchun demak bu yerda daromad hisobimizga kelib tushdi kuzatishingiz mumkin bost valyutamiz bu yerda hosil bo'ldi keyingilarda ham ma'lumotlar ko'rsatib berilmoqda bularda qancha daromad bor va boshqalarini ham kuzatishimiz mumkin ba to'g'risida ham to'liq ma'lumot berib o'tganman ichida konvertatsiya qilishimiz ham mumkin yoki o'zi avtomatik barcha valyutani konvertatsiyani ya'ni o'zini bmbga aylantirib olish imkoniyatiga ega asosiy sahifada bitcoin bo'yicha hisoblab ko'rsatib beriladi ma'lumotlar shu ko'rinishda kuzatishimiz mumkin hozir esa bu valyutalar narxi belgilab berilgan ko'rsatilmoqda qanchani tashkil etishini vaqt o'tgandan so'ngra siz qimmatroqqa ham sotishingiz mumkin agarda daromad də kerak bo'ladigan bo'lsa hozirda tezroq barchasini boshqasiga aylantirib sotishingiz mumkin hozir esa barcha ma'lumotlarimiz shu ko'rinishda yuqorida esa barcha valyutalarni aylantirishimiz mumkin bo'lgan bo'lim joylashgan shu tugmani tanlab o'tamiz tanlovchimiz bilan qaysi valyutalarni aylantirishingiz mumkinligini tanlab mumkin misol bost valyutasini tanlashimiz mumkin dogi coin yoki barchasini tanlab o'tishimiz mumkin bu yerda esa barchasini tanladik va pastida esa qancha bnb bo'lishini ko'rsatib bermoqda endi esa обменнять tugmasini tanlab o'tamiz ya'ni qancha olishimiz kerakligini ham ko'rsatib berdi va komissiyaga oladigan narxlarni ham kuzatishimiz mumkin pastdagi tasdiqlash tugmasini tanlab o'tamiz ya'ni barchasi muvaffaqiyatli ravishda bajarilganligi to'g'risidagi ma'lumotni berib o'tdi va hozir esa barcha boshqa hisoblar o'zgarib hisobimiz bnb bo'yicha ko'rsatib berilmoqda endi esa сделки bo'limi orqali rublga aylantirib olishimiz mumkin bu yerda esa yuqorida ko'rsatilgan tugmani tanlab o'tasiz va bu yerdan biz bnb yozuvini yozamiz keyin esa o'zi boshqa rublga dollarga va boshqalarini o'zi tanlab ko'rsatib beradi bu yerdan esa siz rublni tanlab o'tasiz yoki dollarga ham aylantirish mumkin endi esa tanlaganimizdan so'ngra prodat tugmasi ko'rsatib berilgan shuni tanlaymiz pastda esa qancha hisobda daromad mavjud ekanligi ko'rsatib berilmoqda mana shu bo'lim orqali biz ko'rsatilgan tugmani tanlovchimiz bilan ham o'sha ma'lumotlarimiz barchasi ko'rsatib beriladi yoki daromadlar kiritish uchun xizmat qiladi yuqoridagi bo'limga barcha hisobimizdagi daromadlarni kiritamiz pastda o'zi ko'rsatib o'tmoqda qancha hisobda daromad mavjud bo'lganligini barcha ma'lumotlarni kiritamiz yigirma besh ellik ikki va bir yuz o'ttiz olti raqamlargacha ham kiritishimiz mumkin o'zi ko'rsatib berdi qay tarzda minimal summani hisoblash bo'yicha hozirda esa o'sha bmbni qancha miqdordagi daromad tashkil etishiam hisoblab ko'rsatib berilgan pastdagi mana shu tugmani tanlab o'tishimiz bilan daromadlar rubl valyutasiga aylantiriladi ya'ni sotiladi hozirgi kurs valyuta bo'yicha hisoblab ko'rsatib beriladi daromadni almashtirishga qo'ydik asosiy sahifadan kuzatishimiz mumkin kasшheлек bo'limini tanlab o'tamiz va sayifani yangilab ko'ramiz o'sha belgilangan amaliyotlar bajarilgandan so'ngra daromadlar hisobimizga o'tkazib beriladi bu ham bir qancha vaqt dam olishi mumkin yoki o'zimiz amaliyotlarimizni doimiy ravishda kuzatib borish imkoniyatiga egamiz сделки bo'limi orqali hozirda esa barcha amaliyotlar bajarish jarayonida ekanligi ko'rsatib berilmoqda pastda esa bizni qo'ygan orderimiz ya'ni buyrug'imiz hozirda bajarilganligi ko'rsatib berilmoqda lekin daromadlar haligacha o'zimizni asosiy hisoblarimizda ko'rsatilmagan edi hozir esa daromadimiz hisobimizda ko'rsatib berilmoqda rubl bo'limini tanlab o'tamiz bu yerda vivo tugmasi bor ya'ni daromadni chiqarish to'g'risidagi tugmasi ko'rsatib berilgan shu bo'limdan foydalanib o'zingizni daromadingizni payer va visa kartalarga chiqarib olrishingiz mumkin bu to'g'risida ham ma'lumotlar bor albatta foydalanishimiz mumkin payer deyarli barcha insonlarda bor ochish ham oson viza yoki boshqa kartalar bo'lmaydigan bo'lsa payer sistemasidan foydalanib o'zimizni daromadlarimizni muammosiz payer hamyonlariga o'tkazib olish imkoniyatini beradi albatta bu payer sistemalaridan foydalanishingiz uchun Binance hamyoningizni albatta identifikatsiya qilishingiz kerak qilish juda yam oddiy onlayn qilish imkoniyatiga egasiz barcha davlat pasportlari uchun amalga oshiriladi bu yerdan esa ma'lumotlar ko'rsatib berilmoqda hozirda esa yana bir bor vvod tugmasini tanlab o'tamiz yuqori bo'limda esa hozirda komissiyaga qancha olishini ko'rsatib bermoqda bu yerda viza bo'yicha hisoblab ko'rsatib berilgan va shuningdek boshqa ma'lumotlarni olishimiz mumkin peyyerga esa Oladı edif keş, gəm, öt öt iş, bir foiz komissiya oladi va adi kash sistemasiga ham o'tkazib olishimiz mumkin boshqalarda limitlari bor qancha miqdorda o'tkazish to'g'risida payerni tanlab ko'ramiz va ma'lumotlar yangilanadi va ko'rsatib beradi payer esa deyarli hech qanday minimal summalarni ko'rsatib bermadi deyarli summalarimiz ko'rsatib o'tilmoqda summa bo'limiga esa hisobda qancha daromad o'tqazmoqchi bo'lsak shuni kiritishimiz kerak eng kami ikki yuz rublni tashkil etadi boshqa hisoblarda daromad bo'ladigan bo'lsa yetmasa kiritib o'tkazib ham olishingiz mumkin barcha hisobdagi daromadlarni kiritamiz komissiyaga deyarli besh rubl oltmish to'qqiz kopeyka olish ko'rsatib berildi bu yerdan esa продолжит tugmasini tanlab o'tamiz va bu yerga esa кошелек manzilimiz ko'rsatib berildi to'g'ri ekanligini tekshiramiz agarda xato bo'ladigan bo'lsa o'zgartirishimiz mumkin pastdagi tugmani tanlab daromad o'tkazishni tasdiqlaymiz barcha ma'lumotlarni tekshiramiz to'g'ri ekanligi to'g'risida va подтвердить tugmasini yana bir bor tanlab o'tamiz va jarayonlar bajarilish to'g'risidagi ma'lumotni taqdim etdi ya'ni daromad o'tkazishda ham o'sha telefonga xabar jo'natadi shuningdek elektron pochtaga ham xabar jo'natib tasdiqlab so'ngra o'tkazib olishimiz mumkin bu xavfsizlik tizimini qo'llagan choralari hozir esa elektron pochta manzilimiz va telefonimizga kelgan barcha kodlarni kiritib tasdiqlash tugmasini tanlashimiz bilan ma'lumot hosil bo'ldi ya'ni daromadlar o'tkazilganligi to'g'risidagi ma'lumotni taqdim etdi o'zimizni payer hamyonimizni tekshirib ko'ramiz bu yerda esa hozir desa jo'natish jarayonida ekanligini ko'rsatib bermoqda Processing tugmasi esa bu jarayonda ekanligini ko'rsatib beradi bir marta emas balkim boshqa vaqtlarda ham o'sha qay tarzda daromad chiqarishni sinab ko'rganmiz yuz foiz daromadlarni o'zimizni payer kashelyuklarimizga to'lab bergan hozir esa daromad to'lab berganligi to'g'risidagi ma'lumotni yuqorida taqdim etdi orqali tekshirib ko'ramiz o'zimizni payer kashlyеgimizga kirgan holatda история bo'limini tanlab o'tamiz tanlab o'tishimiz bilan daromad tushib kelganligini kuzatishingiz mumkin ya'ni miqdorlarni kiritgan edik va daromadlar to'lab berilganlik to'g'risidagi ma'lumotlar ko'rsatib berilmoqda shunday qilib o'zingizni boshqa valyutalaringizni ham binance orqali ham aylantirib payr chiqarib olishingiz mumkin bezche orqali ham chiqarsa bo'ladi lekin minimal chiqarish summalariga e'tibor berish kerak videorolik sizga yoqqan bo'lsa videoga layk like tugmasini bosib qo'yamiz o'zimizni fikrlarimizni esa komentariyada yozib qoldiramiz barchangizga yuqori daromad tilab qolaman keyingi video roliklargacha sog' omon bo'ling